İctimai tarmoqlarda Nexia 2 rusumli transport vositasi xavfli manevrlar bajarib avariya holati keltirib chiqargan video lavha tarqaldi. Ushbu holat bo'yicha Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, ushbu holat sodir etgan haydovchi aniqlandi. Hamda ushbu holat bo'yicha haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Guliston shahrida qizil chiroqda to'xtab turgan paytim, boshliq turib direktorlashni boshlaganim, o'sha payti yashil chiroq yongan payti, burilgan paytimda sal mashina tezroq gazni bosganimda va mashina balon toyg'unchoqlik sifatida burilgan paytim toyib ketgan va peshxodni ko'rmay qolib turib, peshxodni urmaslik maqsadida o'ngga olgan paytim boshqani yo'qotganman. Bu holat boshqa takrorlanmasligi, hammadan uzr so'rab qolaman. Bu holatni hech kim takrorlanmasligi, chollab qolaman.